Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, kanalimiz mehmonlari. Bugungi sanamiz 11-iyun. Hurmatli kuzatuvchilar, syomkamizni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon qishlog'idan, ya'ni Shahidon hayvon bozoridan olib boryapmiz. Ushbu bozorda har haftaning seshanba kuni katta hayvon bozori bo'lib o'tadi. Hozir sizlarga qo'ldan kelgancha chiroyli video qilib bermoqchimiz. Ya'ni mana Qurbon hayiti arafasi yaqin. Shuning munosabati bilan hozir sotilgan qo'ziq-qo'chqonlarni narxini ham bilib beramiz. Undan tashqari qovun tarvuzlar juda serob chiqibdi. Bular ham xudo xolasa musofirda yurgan yurtdoshlarimizga narx-navosini bilib beramiz. Diqqat bilan kuzatib tursanglar, chiroyli video obzorcha qilishga harakat qilib ko'ramiz. Sizlardan esa mehnatimiz uchun bittadan like bosib, podpiska uchun va kommentariya ostida o'zingizlar fikrlaringizni qoldirib qo'yasizlar. Bo'lmasam boshladik. Mashina narxlari bilib ketaveramiz. Osh bir boshdan bilaylik, chiroyli handalachalar bor ekan. Toy qovun nechib bo'lyapti toy? Assalomu alaykum. Chiroyli ekan qovuni. Mana to'rttasi haqiqiysidan ekan handalar. Mana ularda mana 50 ming 45 ming bo'lyapti. Donagami? Qaysi? Alangan? O'g'ilcha bilan birga deveray. Juda chiroylilar ko'p ekan. Amaki donagami bular? Mana nechib mana partiyasi? 40 ming. 40 ming so'mdan ekan, 10 ming so'mdan. 6 ming. 1 kilaga yaqin chiqadimi bittasi? Evrak pichoq, so'yinglar. Yo'q, yo'q, mazasi emas, kelasi. 1 kilacha chiqadimi mashinalar? Yangi keldini, hozir kelyapman men, pay keldim. Mana usi nechib pul mana usi? Bo'ldi, sotildi. Nechib pul o'zi narxi? 45 mingga nechtasini? 4tasini zo'r. Shu 40 mingga beraman deb. Maydalar nechib pul maydalar? Maydasi 4tasi 25 dollar. Aha, yaxshi. Demak, do'stlar, donasi 10 mingdan ekan o'rtacha. Tarvuzlar 10 mingdan olinglar. Tarvuzlarimiz ham 10 ming so'mdan ekan. Pishgan chiqyaptimi buni? Mazasi yaxshi chiqyapti. Zo'r limon so'yinglar. Mana shu yaxshi chiqsa kerak. Yo, yo, bo'ldi, bo'ldi. Bozoringiz bessanmi aka? Sotamiz. Pomidorlar nechib bo'lyapti aka? Assalomu alaykum. 12 ming so'm, 5 ming so'm. 10 ming, 12 ming so'm, 5 ming so'm. Aka savdoingiz bersin. Bodring nechib bo'l? 7,5 ming. 7,5 ming ana tana silliqdan ekan. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. 15 ming tugashgan. Bular jo'lisi 10 ming so'm. Uka, xormi? Nech pul bo'lyapti ekan tarvuzlar? 3,5 mingdan kiloga zo'r tashabdi narxi. 3-4 kun oldin 5 mingdan baland edi bular. Narxi 5 mingdan baland edi 3-4 kun oldin. Zo'r tashabdi. Pomidor nech puldan bo'lyapti uka? 15. Pomidor ham zo'r ekan lekin. 15 ming mi kelasi? 10 ming. 10 ming mi 15 ming mi? 10 ming so'mdan ekan kelasiz. Bozoringiz bilsin aka. Siz qovunni qanchadan sotyapsiz aka? Kiloga 7 ming. Qayerniki bu aka? Popniki, shirin ekan shikiliga ichidan aytib turibdi. Do'stlar. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. Toq qalas, nech pul bo'lyapti qovun? 8 ming. Kiloga? Qo'lim sal nimaydi-ku. Xo'p, 10 qo'lga olamiz bo'lmasa. Xo'p, hurmatli obunachilar, qovun juda shirin ekan, to'g'risi gap. Maza ekan lekin. Nech pul deding narxini uka? 8 ming. 8 ming, tarvuzchi. 5 ming so'mdan. Bu ham popnikimi? Popdan kelgan ekan qovunimiz ham, tarvuz ham. Olmoslik, ha? Toy, gap yo'q bozor. Ha. Yo'q-a? Xo'p, bozoringiz bo'lsin, toy. Aka, bular nechib pul kelasi? 3 ming deyapsizmi kelaga? 3 mingdan ekan. Bir qarich bir tarafini o'zi. Aka, bozoringiz bo'lsin. Bodring nechib pul? Ha, egalari boshqami? Yaxshi. Tarvuz rasa chiqibdi, hurmatli obunachilar. Bu yoqda gullar ham sotishyapti ekan. Akalar 3 mingdan qo'yib yubordinglarmi? Gap yo'q. Tuzimsizlar, charchamayapsizlarmi? Qarshiniki. Qarshilik bo'lmaydimi, ish qilib olyapgandi? Bitta ham to'plonga 5 ta bekorga. 5 ta olganga bitta bekorga. Yo, bitta olganga 5 ta. Xomi chiqib qolsa ichida mabodo 5 ta bekorga. Ha, men 5 ta olganga bitta bekorga deyapsizmi deb qo'y. Zo'r, zo'r gap yo'q. Vohaniki ekan, hurmatli obunachilar, Qashqadaryoniki ekan, 3 mingdan kelay qo'yib yuborishdi. Bozoringizlar bo'lsin akalar, salomat bo'linglar. Qovunlarimiz bor ekan bu.
Sarq qovun. Mana bitta tarzi bo'lay. Ha, qaraylar. Juda chiroyli, shirin chiqyapti mana shu qovunlar lekin. Nech pul ekan bu? Aka, sizlardan 8000 nomi nima edi buni? Dakaro. Dakaro dedi, eng shirin qovun. Eng shirin qovun. Qaydan kelyapti aka bu? Ming bulog'i kimi? Gap yo'q, ming bulog' qovunlar ekan. Mana shu ham zo'r chiqsa kerak, do'stlar. Qovun tanlashga sal yaxshiroqmi, mana shu zo'r chiqsa kerak. Juda zo'r mana, hurmatli obunachilar, xudo xolasa qovun tarvizlar juda serob chiqibdi. Bu nimaniki bu? Oshqovoq urug'i. Gijjaganmi nimaga endi? Bu yog'i oyoq kiyimlar. Kiyim kecha arzon sotiladi bu yerda ham. Shanba bozori nisbatiga o'xshagan arzon sotiladi bu yerda ham. Qanchadan bo'ldi aka? Hormang, assalomu alaykum. To'raqo'rg'on ketyaptimi? Ha. Qanchadan bo'ldi? 1.5 milliondan? 1.5 million so'mdan bo'pti. To'ra oylik bor ekanmi? Bilmayman endi qancha. Junini tayyor olib qo'yishdi. 1.5 milliondan olishdi. Qo'shqorchalar. Aka, sizda tarvuz necha pul xormi? 3.5 ming so'm. 3.5 ming so'm. Qizil bu. Rangi ham zo'r ekan lekin. Qovuzga nazar qilasizlarga. Qayerga aka qovun? Tarvuz. Qashqadaryo voqi. Zo'r. Qovuzga nazar qiladi. 3.5 ming so'm ekan. Zo'r qizil chiqdi. Aka, qovunlar necha pul bo'ldi? Qandalaylar? 15. Ha, katta kichikligiga qarab, bular mazza zo'r chiqyaptimi aka? Qayiki, sir bo'lmasa. Qoppi, qandalaylar. 10 mingdan. Bozoringiz bilsin aka? Yo'q, to'g'ri. O'rinlar, qovunlar. Mana shu yerda ekan, xolasa, do'stim? Necha pul? 8000. 8000. Ming bulog'i kimi qayiki popish kimi? Mirishkor aka, kech. Mirishkor qayda edi? Mana mana shu. To'raqo'rg'on. To'raqo'rg'onning o'zidami? Yo'q, yo'q, rahmat. Qo'lim sal qo'y nimalar ushlagan. Oqoring necha pul? 10 ming. 10 ming so'm. Bu ham oxirlab qoldi. Bozoringizlar bilsin. Do'stim, necha pul bo'ldi? 3 million 200 ming bo'pti. Mol necha pul bo'ldi aka? 12 bo'ldi. 12 million bo'pti sigirimiz. Xonajin. Xo'p, bo'lmasam boshladik. Sotilganlarni ko'rsatib yuboramiz sizlarga, narxini bilib olamiz bahonada. Aka, necha pul bo'ldi Qo'chqor? Sog'liq akana. Necha pul bo'ldi? 2. 2 million. 1 yashar, 1 yillik bor ekanmi yo'q? Yilligi 2 yashar? Ha. Kesar mumkin ekan. So'ysa bo'lar ekanmi? Ha, bo'ladi. Yaxshi. Zo'r. Aka? Mana shu yo'q. Xayrli bo'lsin. Qanchadan bo'ldi Qo'chqorlar aka? Katta Qo'chqor ekan. 5 million ekan ha bular. Juda katta ekan. Og'a, pul ishlatganiga nastroyenasi yo'q ketyapti. Do'stim, necha pul bo'ldi? 37000 sotmadingizmi? Bozor hali bor-ku, turavermaysizmi? 3 million 700 mingga sotmabdilar. O'sh teparoq ham narsalar bordi. Qo'y oxir, bachok nimalar bordi, shularni ham narxini bilsak. Baholasa. Aka, necha pul deyapsizlar buni? 6.5 deyapsizmi? 1 yillikdan katta bular-a? Ish yorganda, to'g'rimi? Ishlar yorgan. Bozoringiz bilsin aka. Salomat aka, amaki yaxshimisiz? Salomatlik yaxshimi? O'g'lim, juda ko'p sababi bu bozor shu bilan kelgan hayitda ekan bo'ladi shuni hisobiga. Optim joy. Aka, buni qancha deyapsiz mana uni? Qancha bo'ldi Abdug'alli bo'lib qatta? Abdug'alli aka, mana uni necha pul? Mana uni necha pul deyapsiz? Yo, siz necha pul deyapsiz? Yaxshimi? Juda katta ekan mana u. 90 dan baland aka bu, ha? 1 metr. Birdan ham balandmi? Necha pul deyapsiz?
10 million deyapsa, gap yo'q. Qancha bo'ldi novvos? Sotilmadimi? Sotilmabdi novvosimiz. Oldingizmi aka? Sotmadingizmi? Sotdingizmi? Qanchaga sotdingiz aka? Aka qanchaga sotdingiz? 86. Ikkalasini ham 8 million 600 ga ketibdi ikkalasi. Yo'q, yo'q. Kim qaqa yuryapti? Ano surat. Bular kimdan ekan akilar? Nech pullar ular? Bunisi 1.5, bunisi 2. Bu 1.5 million. Nechchi razmeri? 1.5 180. 140 ga 180? Oxiri bilan 180 chiqadi oldiga. Ha, oldiga. Oxiri tushsa nech 1.5 million dingiz? 2 ta qo'chqorga. Ikkita qo'chqorga mo'ljallangan ekan, hurmatli obunachilar, dastavki xizmat. Ha, dastavki xizmati ham bepulmi o'zingizdan? Transport bormi? Bunisini qancha dedingiz? 2 million. 3 talik ekan-a bu, 3 ta qo'chqorga. Mana listmi nima bu? Birli list. Profillar ishlatilgan ekan, do'stlar. Armatura profillar ishlagan, tagiga yog'ochlar qilingan. Mana nomeringizmi aka? Hozirda aylanib o'taman-a. Xo'p, hurmatli obunachilar, qo'y xonalar sotilar ekan 90lik 050 0604 raqam bilan bog'lana olar ekansizlar, xudo xolisi kanalimiz nomidan. Buni qancha dedingiz amaki? 2 million deyapti ekanlar, 3 ta qo'chqorga mo'ljallangan. Telefon qila olasizlar shu nomerlarga. Aka drabilkalarni ish pul bo'lyapti, charchamayapsizmi? Mamlari 2.5 million ozgina ekan. Xo'p. Ular 3 million ozgina ekan. 3 million ozgina ekan bor. Farqi nimada aka buni? Farqi motorida. Motoridami? Ha. Bu 3 million kam bor? Yo 3.5 dedingizmi? 3. 3 million kam bor. 2.5 million kam bor. Telefon nomeringizni qoldiraylik. Ha? Motor 3 lik. Motor 3 lik. 3 ming oborot. Bunisi 2 lik. Ha. Hozir universalmi bular aka? Hammasi universal. Yem xashak ham. Yem xashak chiqarib yuboradi, makka hamma narsa. Ayting nomer bo'lsa? 99lik. 640 4091. 4091 akalar, drabilkalar kerak bo'lsa murojaat qila olasizlar. Akamizning ismingiz nima? Ahadjon. Ahadjon akamizga telefon qila olar ekansizlar. Salomat bo'ling aka, bozoringiz bo'lsin. Sotildimi do'stim? Sotildi aka. Qanchaga? 34. 3 million 400 mingga sotilibdi. Aka us. 3 million 400 mingga sotilibdi. Mana juda ham katta ekan, 10 million deyishdi. 1 metr bemalol chiqadi balandligi. Uzunasi ham uzun ekan. 10 million deyilyapti ekan. Kami bor. Ha, nomeringizni aytib ketaylik, ha? Sizlarga nima-ku, ha? Ayting nomerni, oshna. 91. 91lik 350. 350? 58 58. Bu bizi yillik hisobiga 2 yil bormi? 2 yil bor. Ha? 4 ishmi shunda? Bes qancha taxminan? 100 dan balandmi? Ha, baland. 100 dan baland chiqdi. Dummasini o'zi ham qancha chiqadi? Kamida 40 50 chiqadi, dummasini o'zi ham. 40 chiqadi, hech bo'lmagan. Oshna ismingiz nima edi? Abduxalil. Do'stimizga telefon qila olasizlar. Qo'chqorlar kerak bo'lsa qurbonlikda. Akalar sotildimi? Qancha bo'ldi? 5. 5 million bo'libdi. 5 milliondan bo'libdi. Xo'sh, xo'sh. O, mana endi oxirlar bor ekan, hurmatli aka-ukalar. Mol oxir, qo'y oxir deydi-ku. Mana listdan ekan, konteynerdan ekan mana unisi. Mani material nima ham aka? Bilmayman. Otsenka va tunkadirmidi? Material nima o'ydi? Otsenka va tunka bu. Nechi pul bular? 160. Kichkinasi. Yo hammasimi? Kattalarchi? 250 ham bor. Mani nechi razmeri? Bir bormi? Birdan 1.20? 1.10. Mani uzunasi nechi? 2.10. Nechi pul uning narxi? 250 ham bor.
250 ming kam bor. Mana uningizchi konteynerdan bu gap. 500 ming kam. 500 ming kam bor. Necha yuzunasi? 205. 205 ekan do'stlar. 500 ming kam bor deyaptilar konteynerdan yasalgan. Ovoz ham chiqaravermaydi uncha-munchaga. Qo'y, suzib nima qilganini. Aka, bular ham sizdanmi? Mol oxirini ichib. 750 ming. Necha uzunasi? 240. Mana uschi yarim bormi? 64. 60 yarimdan ham uzunmi? 64. Nomeringiz necha aka? 99. 99lik. 520. 520? 82 85. 82 85. Har bozor bu yerda sizsa? Yana qaydasiz? Shahar bozori. Sabxozda. Jigman nima yotibdi? Mollar ham sotiladimi aka? Nech pul bular? 75 ming kam bor. 55 ming kam bor. 65 ming kam bor. 120 ming kam. 120 ming. Bu ham hali hozirga aytganingizdek tunuka bular-a? Yaxshi. Yaxshi aka, salomat bo'ling, bozoringiz bo'lsin, telefon qilishadi. Aka uzda. Hozir aka. Nima yotib oldi bu aka? Bo'g'ilib qoldimi? O'g'li poldi ishdi. Chu. Odam juda ko'p, juda ko'p. Ehtiyot bo'lmasang, mol ham kelib orqadan suzib qo'yish chiqyapmas. Ha, aka, qalaysiz? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Ha? O'zimiz chiqmaylik. Ye, o'zingiz chiqmayling, bo'ldi gap yo'q. Nima gapini, aka? Nech pul deyapsiz? Nech pul deyapsiz? Shunaqada o'lib ketmasa bo'lar ekan. Yo'q. Arqal 6-5 yarim kami bor ekan. Ulug'likka, zotga simjunlari. Simjuna bulara? Yaxshi. Zo'r. Bular dastavkani beraman. Hozir endi bular nech pul uchalasiz donaga? Donagami? Ha. Buni sizga 6 deymiz. Qaysi? Kashtanni? Kelishtirib berasiz. Kelishtirib berasiz. Buni 5. Buni 5.5, buni 5. Deyapsiz. Bo'lgan bahosi qanaqa? Bo'lgan bahosi mana 5 millionga yaqin bo'ldi. Bu ham shunday. Buni 4.5 pastda bo'ldi. Buni 5 ga berasiz? Ha. 5 ga o'tib berasiz, dastavka qilib beramiz. Bu ham uzun ekan-a, uzunasi. Hozir kashvam mana, ko'ring. Aha. Yo, uzunasi ham uzun ekan, yaxshi ekan. Uzun ekan bular. Yana bitta boqish kerak, ha? Vobshe zo'r bo'ladi. Nomeringiz necha? 93lik. 93lik. 169. 97 97. Hurmatli aka-ukalar, telefon qila olasizlar shu nomerlarga kanalimiz nomidan. Zo'r ekan lekin qo'chqonlar. Aka? Aka uz. Aka uz chiqaring. Salomat bo'ling. Yo'q, aka uz deysiz. Aka deb turib, joy tashatir uz deb turib, poyisk berasiz. Men chiqib kelaman. Xo'p, akalar, ana yerda nimalar bor edi? Bachok, suv bachoklar bor edi. Shuni ham bitta sizlarga narxini bilib bersak. Uka, tuzimsiz? Salomatlik yaxshimi? Bo'layaptimi, ishlar yaxshimi? Hop, mana suv bachoklar. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa kimga kerak bo'lsa, hozir egalaridan nomerlarini olib beramiz, xudo xohlasa telefonlashib olasizlar. 160 ming ekan 220 litrligimiz. 160 ming ekan asosan. 140 ming kam bor ekan bu. Sizdanmi aka? Ketdi-ku. Aka, sizlardanmi bular? Sizlardanmi? 220 litr ekan bu. 250 ming kami bor ekan. Aha. Yaxshi. Yaxshi, zo'r. Bu akalarimiz har bozor shu yerda bo'lishadi. Krishkalar qilib qo'yibsizlar-da, bunaqa qilib, ha, qulay qilib. Faqat gapira olmaysizlar akamiz, to'g'ri tushunasizlar. Zo'r. 160 ming. 140 ni aytib o'tganimizdek, bunaqamiz 135 ming ekan. Ular nech 80 ming ekan mana yarimtalilar. Bo'linganlari. Aka, drabilka nech pul deyapsiz buni? Drabilkalarimiz universal. Aha. 2,5 million. 2,5 million so'm. 3000 kilovat. Oborot 3000 kilovat. Aha. 3000 oborot 3 kilovat. 3 kilovat 3000 oborot. Universal hamma narsa o'tkazsa bo'laradi. Yem, hashamanasi. Qaysi nomeringiz pastyanni? Hozir 2 oyam.
Mana ikkalasimi? 93 777 7586 91 352 53 04 raqamlarga. Qayda o'zi sizlar ishlab chiqish joyi? Chus shahri o'zidami? Yo'lli bo'yidagi emasmi? Toshkent petagida oldida. Toshkent petagining oldidami? Kurug oldida, kalsovoy oldi. Yaxshi. Ismingiz nima? Aka Boburjon. Boburjon akamizga Drabelka universal Drabelkalar kerak bo'lsa, ushbu nomlarga aloqa chiqora ekasizlar. 3 million dedingizmi? 2.5 million so'm, 3 ming obrot. Telefon qila olasizlar. Aka bozoringiz bo'lsin. Salomat bo'ling. Aka o'zidan telefon qilishadi. Xo'p, chiroyli qo'zilar. Nech pul deyapti amaki bulari? 4.5 so'm yaxshi. Baho bo'layaptimi? Bo'layapti. Bozor pastmi yo yaxshimi? Bu yil o'tgan yilgina pasa, bu yil ko'pchilikda pul qanaqadir uzilib qoldi. Moshina bozori ham shunaqa bo'layapti. 3.6 mingdan so'rayapti hozir. 3.6 mingdan so'rayapti. Ha, YouTube aka. 3.6 mingdan so'rayapti, berganmiz. Kecha ustiga yurish kerakmi? Yoshi qanaqa bular aka? Ha? Ikkitadan chiqib yorgan ekanmi? Ha, ha, ha. Bo'lmasa 1 yil bo'lgan bizni hisobga, bular yoshiga 2 yosh bo'ladi. Har 6 oyda 1 yosh hisoblanadigan bo'lsa 2 yoshda tishi yoradi. Nomeringizni qoldiraylikmi aka? Ha, yo'q. Chartmasmi? Yaxshi. Bozoringizlar bo'lsin. 36 so'ram. Amak, salomat bo'linglar, bozoringizlar bo'lsin. As sigirimiz ham sotilibdi-da. Aka, sotildimi bu? Nech pulga? 17 ga? 17 millionga sotilibdi. Suti ham oqib ketyapti bu bechaning. Ye. Ya aka, bu suti ham oqib ketar ekan-da o'zidan o'zi. 17 millionga sotilibdi, chiroyli ekan, faqat jichi boqish kerak ekan. Sorti zo'r ekan. O, bozor ichkarisiga sekin kirib boramiz bo'lmasa. Qancha bo'ldi amaki? 7 millionga ikkalasini oldingizmi 3.5 dan? Novoschami, xonajimmi? 4.3. Yo, novoschami. 4 3. Xonajin ekan. 4 million, 3 millionga sotilibdi. Aka, necha oylik bular taxminan? Aka, necha oylik taxminan? 2 oylik. 2 oylik shuncha bo'ladi. 2 oylik ekan, rahmat. Bittasi 4 million, bittasi 3 millionga sotilibdi. Qancha bo'ldi aka? 8.5 mingmi? 8 million 500 ming. Sotildimi do'stim? Sotilmadi. Bu ichkariga kiramizda katta qo'chqonlar ko'rsatamiz, keyin qo'zilarni ham ko'rsatamiz. Juda ko'p kichkina qo'chqonlar chiqqan. Bu yog'i mol, mollar qator, bu yog'i qo'y qo'chqonlar qator. O, boshlaydi bo'lmasa qo'chqonlar narxini bilish. Aka, xormi? Charchamayapsizmi? Nech pul deyapsizlar? Nech pul deyapsizlar? 5 million deyapsizlar? Ha. 5 million deyapsizlar. Qancha baho qilishyapti? 42 qilishyaptimi, do'stlar? Tishi yorgani? 5 million deyilyapti ekan. 4 million 200 ming qilishyapti ekan bozorda. Kecha yurish kerakmi ustiga, aka? Yaxshi, bozoringiz bo'lsin, aka. Buni qancha deyapsiz, do'stim? 6 deyapsizlar. Ikkalasini narxi bir xilmi demoqchiman. 6 milliondan. Vez qancha bor taxminan? Ha, tri vazing. 100. 100 ga chiqadi? 100. 6 million deyilyapti ekan, hurmatli akalar. Bular bemalol tishi yorgan-a bulari? 4 tishmi? Yoki 2 tishmi? 4 tish bo'ldi. Yaxshi. 2 yillik ekan bo'lmasa. Aka, siz qancha deyapsiz, do'stim? 5 million. 5 million deyapsizmi? Bozor bormi? Bo'lyapti. 4 ta, 3 tasini sotdingizmi? Qanchadan? Bittasi 4 million 800, bittasi 4 million 600, bittasi 4 million 500. Shunaqamidi? Holati yo kattaroqmi? Kattaroq-da. Yaxshi. Bozoringiz bo'lsin, do'stim. Bari. O'rtacharoqlar ekan bular. Aka uzga chiqadi, aka uz degan kanalga. O, oq tulpor bor ekan amanida. Amaka, assalomu alaykum. Oq tulpor nech pul? 12 million. 12 million deyapsizmi? Gap yo'q, gap yo'q. Qanaqa yoshi buni?
Ha? Torç. Torç. Ha. To'lmadi hali. Qancha bo'ldi sir bo'lmasa? Qiziqishga. 8.5 qilishni bermadingizmi? Qancha dedingiz? 12 dedingizmi? 500 balanta. 100 dan balanta, 3 vesi. 100 dan balanta bular. 150 dan ham balantmi? Zo'r. Balantligi ham bir taxminan 90 dan baland chiqadi vanillari. 1 ram chiqadi bemalol. 12 million ekan, 8 million qanchaga ham bermabdilar. Bunisichi, bunisi nechi bo'ldi? 8 kami bor-a bunisi. Buni olgan odam zotga boqish kerak-da, urug' olish kerak. Endi u oldi, zota olish kerak-ku. Juda uzun ekan. Bozoringiz bo'lsin. Manida ham zo'rlari bor ekan. Voy, ukan nechi pul bu? Sizdan ham yosh edi. 7 million kami bor. Donaga 7 milliondan kami bor. Tishi yorib tashagan a? 7 million zo'r narx aytibdilar lekin. Juda semiz ekan. Juda semiz ekan. Aka, mana shu 7 million birinchisidagi? Bularchi? 6 dan. 6 dan kami bor. Zo'r. 1 million. O, hurmatli obunachilar, qo'chqorchalarimizni ham tanishtirib o'tamiz narxlarni. Tayyor qilmani kunni issig'iga jullarni olib qo'yishibdi, majaqlar yayrab yuradigan qilib. Sanjarbek, bular oyligi qanaqa bular? Aka, 4.5 oylik. 4.5 oylik? 4.5 oylik. Aha. Qayiki? Bular Tojikistonning qo'zlari. Tojikistonniki. Yeb ichishlari yaxshimi? Sog'lig'i zo'r, yeb ichishlari. Nimaga mana bu pilis? Aytgan sizlarga bular. Aralashib ketmaslik uchunmi? Ajratish uchunmi? Yeb ichishlari zo'r, sog'lig'i zo'r. Yaxshi. Buni olgan odam bitta ukor qildirib oladimi? Ha, bir vaksinasini qildirib olishadi aka olganda. Vaksina qilish kerak. Yaxshi, nechi pul deyapsiz endi bular? Aka, bularni bir joyga olsa 1.700 ming so'mga yetkazib beraman aka. Qaygacha? Samarqandgacha yetkazib beraman. Samarqandgacha 1.700 mingdan? Soni 20 ta bu yerda. Aha. Bittasi bo'lsa Samarqandgacha yetkazib beraman. Mana shu yerda bundoq 20 tami? Ha, 20 ta, shu. 20 ta ekan, Samarqandgacha 1.700 ming so'mdan yetkazib berilar ekan. Kattalarni ko'rsatib qo'yinglar, shular ham ichida ketadi. Hammasi ketadi mallar ham? Juni olingan, hurmatli obunachilar. Juni bilan bo'lsa bu qayerda ko'rinadi. Juni tayyor olib qo'yilgan, bitta yuvintirib yuvintirib aylantirib olasiz. Nomer nechchi edi Sanjarbek? 93lik. 93lik. 045. 045. 5045. 5045. Shu nomerni aytib. Ismi Sanjarbek ukamizga telefon qila olasizlar, hurmatli obunachilar. Qo'zi qo'chqorchalar kerak bo'lsa. Uka, ishingizga omad, yaxshilikni ko'rishaylik. Xo'p, manida kattaroqlari bor ekan, hurmatli obunachilar. Juda chiroyli ekan dumbalar ham. Aka, boshladi hozir. Aka, uka, qalaysiz? Qaydan keldi bular? Tojikiston. Olib chiqdinglar qaydan? Saroydan olib chiqdinglar, ha? Bular qanaqa nimasi? 2 tishlik ham bormi? 1 yilligi? Nechi pul deyapsiz uka buni? Aka, 4dan kamroq deyapsiz aka. Hammasini olgan 38 dan kami bor. 3 million 8 ming kami bor hammasini olganga. Hech qanday ko'ring. Juda chiroyli boqilgan ekan-a. Bu yana ham junni olingan holatda, agar juni bilan bo'lsa eplab bo'lmaydi. 38 dan yo'l qo'yib beraman aka, tushunib beraman. Qanchaga savdo mashina? 38 kami bor. Zo'r ekan, juni olingandan aka, juni bilan bo'lsa agar katta ko'rinadi. Mana uchi mana mana. Tanlab oling. Bu juni olinib shunchalik gap yo'q, qoyil boqqan odamga mala des. Sog'lig'i zo'r bular, turishdan ham o'zi zo'r turibdi. Sog'lig'i ham zo'r. Sog'lig'i yeb ichishiga aka bir hafta xotirjam garantiyasi bor. Ha. Nechi nomer uka? 94lik. 305. 305. 9097. 9097. Saroydasizlar, adres saroyda. Ismingiz nima aka? Ozodbek ukamizga telefon qila olar ekansizlar bu nomerlarga. 4 million deyilyapti ekan, donaga olsangiz kelishtirib beringlar. Optim olsangiz 3 million 8 ming, yana ham kelishtirib berishar ekan. Yana kami bor ekan. Yana kami bor ekan.
juda chiroyli, mana juni olingan tayyor. Anosiga 36 deb yetkazib beraman. Bu ham uzun-uzun ekan, gap yo'q. Mana anosiga 36 deb yetkazib beraman. 36 dan yetkazib beriladi-da? Bo'ldi akalar. Dastlabki ichida yetkazib beriladi. Qaygacha dastlabki? Samarqand. Samarqandgacha mana akalar hammasini olsanglar 36 dan uylarga olib borib yetkazib berishar ekan. Yemini yetib turibdi. Sifati zo'r mana. Badani shunday. Ya, bo'ldi, badani shunday bilinib turibdi. Hashini bitta olib chiqing endi. Hashi zo'r mana, oyoqlari ham juda uzun ekan. Ashbotlar o'zini olib sotib olsa 37 millionga dastlabki qilib berar ekan. Bir o'zini olsanglar. Salomat bo'linglar aka, bozoringlar bo'lsin. Qanchaga ketdi bu? 4 millionga sotilibdi. Voy, dunmasa ham to'g'ri ekan-a. Hamma anasi 36 deb yetkazib berlar. Bo'ldi aka, xo'p. Telefon qilishadi, aka o'zidan telefon qilishadi. Aka o'zidan. Salomat bo'ling. Buzochalar sotilibdimi aka? Juda chiroyli buzochalar bor ekan. Hurmatli kuzatuvchilar, bittadan layk bosib poddeshka qilib turasizlar, layk bosmagan bo'lsanglar. Mana juni olinmaganlarni ham bitta ko'rsatamiz. Nech pul ekan bular? Bular 2 milliondan kam bor aka. 2 million kam bor, necha oylik bu aka? 4,5 oy 5 oylik. 4,5 oy 5 oylik. Qayerda tug'ilgan bular? Qashqadaryo Chiroqchida. Chiroqchida tug'ilgan qo'zichoqlar ekan. Qashqadaryo Chiroqchi. Kashtang ekan-a ko'pa? Ha? Ikkinchida turgan, qolganlar Qo'chqor ekan. Juda zo'r. Havoshni, qalaysizlar? Zo'rmisiz? Nech pul bular? Aka, kuzmunchoq pullari bu. Ha. Jonivorlar. Kuzmunchoq oldida nimasi bormi? To'shidi. Ha. Belgisimi? Oldida munchoq yo'qmi? Oldida. Sotib keldik. Hop, nech pullar ketdi? Aka, 18 shunday sotdik. Ularni 17 dan beraveramiz. 17 dan berasiz. Hammasi Qo'chqormi? Qo'chqor. Sog'lig'i yaxshimi? Bo'ylari 65 kg bo'ladi. Aka, anaqasini bilib olsa yaxshida. Balandligini? Videoda har xil ko'rinadi. Yaxshi, 65 plus ekan. Yebichalari zo'rmi? Yebichiga aka bir hafta kafolati bor. Uyiga yetib olgandan tortibmiz. Qayda adres? Saroyda aka. Saroyda. Nomeringiz nechchi? 88lik. 88lik. 212 4777. 4777. Hurmatli obunachilar, telefon qila olasizlar kerak bo'lsa. Bor aka, bunda emas. Aha. Serob. Akauz. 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 Akauzdan telefon qilinglar xudo xolasa. Gap yo'q. Gap yo'q, bozoringiz bo'lsin. Hop, telefon qila olasizlar, hurmatli obunachilar. Bu qo'zilar kimdan ekan akalar? Uch oylika bular aka? Uch oylik chiqadimi? Uch oylik, juni olinmaganlari. Qora kashtang ekan. Nech pul deyishyapti ekan narxini? Narxini eshitmadinglarmi? Qancha deyishyapti? 1 million 700 mingdan kam bor deyapti. 1 million 700 mingdan kam bor deyishyapti ekan. Rahmat aka. Qora chiroyli bor ekan. Nech pul bular aka? Qaysi biri aka? Bu manus kattaroq nech pul? Sog'liq aka, uchalasi ham. Sog'liqmi? Ballari? Ha, hammasi sog'liq. Aha, to'rttalasi sog'liq. Ha, to'rttalasi sog'liq aka. Necha oylik mana kichkinangiz aka? Ular Mavosa bir oy bo'lmoqlari 1,5 oyda. Bir oy 1,5 oy. Ma kattasi 2,5 oymi? 2 oy? Ha, kattasi 2,5 oylik. 2,5 oylik. Nech pul dedingiz narxini? Aka, monosini 1 million 300 ming kami bor. Monolarga 900 mingdan kami bor. 900 ming so'mdan kami bor ekan. Juni tekislanib ketadimi bulari? Ha, tekislanadi. Hozir qo'ziku, to'g'rimi? Nomer qoldirib beraman. Ayting nomeri. 91lik. 91lik. 345 98 90 ismingiz nima aka? Yana bormi bundan? Tohirjon akamizga qo'zi kerak, qo'zi Qo'chqor, sog'liqchalar kerak bo'lsa telefon qila olasizlar. Salomat bo'ling aka. Ha.
Xo'sh, davom etamiz bo'lmasa. Qaytyaptimi aka bular? Qaytdinglarmi? Ha, oldinglar, qanchadan? Sir bo'lmasin. 2.5 dan hammasini. 2.5 million so'mdan olishibdi. Uchqor. Yo'liyat. Amaki nech pul bo'ldi? 2.5 million. 2.5 million so'm bo'ldi. Qaydasan? Qancha bo'ldi aka Qo'chqor? 2 million 600 ming Qo'chqorimiz. Qo'l ko'taryapti. Tashqardamisan? Tut, tut, tut. Bu kaçtan hiç bulagan akalar? Dostum bana ne hiç bildi yap sizden mi? Siz kim asmı ne hiç bildi yap? Ama uzun eken bu yan. Bu yan balant eken uzunası yan uzun eken. Olmadı. Ne hiç bildi yap saç ne? 4 milyon. 4 milyon da yapsın mı? Daha buldum. Kaçı? 36, 37 vermediniz mi? Sizce 30 veres kalas mı? Ya sonra şimdi 37 bu size aitken her hizge. 300 bin sonra şimdi de doğru mu? Ya ulan hiç böyle, hake? 3.5'den yazsın mı? 3.5 milyon sonundan değil yaptık hem bunu. Ulan bir yıllığı mı çiğ organ mı? İki tesini ki, ya bitti mi? İki tesini ki çiğ organ, kogarlar halı borakan. Bozor öyler beş sen akala? Bu oğlum olup sotarla hemen sana şehirlerde. Lekin kopra olup sotardan işi tizra bitti dedi bu öyle ama. Tizra bitti dişiniz. Hürmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamizga yakun yasaymiz. Eslatib o'tamiz video obzorimizni. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon hayvon bozoridan olib bordik, chorva bozoridan. Videolarimiz ma'qul kelganmisi bittadan mehnatimiz uchun like bosib qo'yasizlar hamda kommentariya ostida o'zingizlar fikrlaringizni qoldiringlar. Narx-navo haqida kelgan shunaqa videolar chiqarib turaylikmi yana? Fikrlaringizni qoldirib qo'yasizlar. Rahmat e'tiboringiz uchun sizlar bilan kanal admini Azamjon bo'ldi. Keyingi shunaqa foydali videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelyapgan Qurbon hayitingizlar hammalarga muborak bo'lsin.